Assalom, sizlar bilan Enderbola. Men uyimda nechta uy qurganimni sanab chiqamiz обзор imizda. Xo'sh, bu birinchi uyimiz. Hozir ichini ko'rsataman. Xo'sh, ketdik, do'stlarim. Yo, mana bu yerda eng tepa joyimiz. Xo'sh, bu yerda balkon. O, bizni sirli joyimiz. Bitta, ikkita, uchta bo'ldi, to'rtta, anavi bilan beshta, oltita. Xo'sh, bu o'sha uyni ko'rsatishim kerak, oltinchisini. Oltinchi uyni ko'rsatishim kerak. Mana bu oltinchi uyim. Qaranglar. Zo'r yashaydigan, a? To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Zo'r yashatilgan. Endi o'rmonchini uyiga boramiz. Qisqa yo'ldan boramiz aytgancha. Qisqa yo'l bor o'rmonchini uyiga boradigan. Yugur, yugur, yugur. Ha, endi yugurdi, yugurish. Nima uchun qiyin? Yavash, ana daraxtlar ko'rinishni boshladi. O'rmonchini uyi shu yerda bo'lishi kerak edi. Hozir boramiz. Voy, voy. Ay, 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 ay. Ana bo'ldi, yetib keldik. Mana o'rmonchini uyi. Ha. Mana haqiqiy o'rmonchi. Nima bu? Axlat. Axlat nishon oldi qo'limga. Xo'sh, do'stlarim. Mana shu uyni ko'rsatmagandim sizlarga, to'g'rimi? Mana bu uyni jihozlash kerak, jihozlasa zo'r bo'ladi. Hamda endi kelsanglar sotaman. Shu bu uyni sotib beraman bir stak изумрудga. Ana endi bu yoqda yana bitta uy bor edi. Xo'sh, bormadi ekan bu yoqda. Xo'p, xo'p. O, mana bu boy. Boyning uyi. Uhu, yuhu, yugur, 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 yugur. Yugur. Mana bu boyning uyi. Hamma yo'g'i reshotka. Voy. Hamma yo'q. Mana nima ekan? Xo'sh, suvga o'xshayapti, lekin bu bilmadim. Boyning bir nimasi bo'lsa kerak, xonora. Uyga kiramiz, voy bo'ladi. Baho beriladi bu yerga, qaranglar, boru, qaranglar. Mana shunday bir zo'r nimalarda bo'lsa edi. Xo'sh, cho'zilib o'tirmaymiz. Voy, voy, voy. Cho'zilib o'tirmaymiz, просто. Biz vaqtimiz tugab qolyapti. Tez-tez обзор qilishni boshlaymiz. Bu yerda bunker bor. Xo'sh, bu yerda tepaga chiqadigan joy. Xo'sh, nariyoqdan chiqib ketishim kerak bo'ldi, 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 bo'ldi. Nariyoqdan chiqib ketamiz. Voy. Shunday qilib videomiz tugashidan burun 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 7 ta bo'ldi. Yo'q, boshqatdan sanaydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O nariga bilan 5, 6 ta ekan. 7 ta o'rmonchini uyi bilan. 7 ta uyim bor ekan, do'stlarim. Endi Onetdagi uyga borib kelishimiz kerak. Oy, bu yerdagi gullar. Xo'sh, mana shu yerda videoni to'xtatamiz. Mana shu yerda video to'xtaydi. Afsus, do'stlarim, men sizlar bilan ko'proq qolgim keladi. Lekin vaqtimiz cheklangan. Sizlar bilan Enderbola o'zi bo'ldi.